Assalomu alaykum hammaga. Bugun Amerikada o'zbeklar qiladigan ishlardan yana bittasi haqida gaplashamiz. Ya'ni bu bitta taksichilik qilish haqida gaplashamiz. Taksichilik qanaqa qilinadi? Taksichilik bitta ikkita eng o'zlarini ommabop ishlatadigan prilojeniyasi bor, shu orqali qilinadi. Ulardan bittasi Uber, ikkinchisi Lyft. Ikkalasi bir-biriga juda ham nima deydi, o'xshashligi ko'p, deyarli bir xil programma desa ham bo'ladi. Bir ishlatilish funksiyasi qanaqa qilib driverda, ya'ni haydovchini zakaz qilish, naqd qilish har tomonlama shu bir xil funksiyani bajaradi desa ham bo'ladi. Lekin taksichilik nimaga bo'yicha o'zbeklarning ichida juda ham udobni ishlardan biri deyiladigan, chunki til unchalik muhim emas, ya'ni tilni bilish unchalik muhim emas. Green karta bilan kelganlar birinchi ishlardan hisoblanadi, ya'ni oson o'zlashtirib ketishi, ishlab ketishi hammayog'i ancha oson bo'ladi. Yana nimasini aytib ketsam bo'ladi buni. Katta shaharlarda immigrant yashaydigan, ya'ni o'sha o'zbeklar o'zimiz vatandoshlar yashaydigan katta shaharlarda Chicago, New York yoki yana shunga o'xshagan Philadelphia mana shu shaharlarda aholi soni ko'pligi, shahar zichligi hisobiga mana bu ishlarga daromad ham yaxshi, chem nima deydi, qolgan ishlarga taqqoslaganga ko'ra. Hozir applicationni qo'shamiz. Agar bironta ish bo'ladigan bo'lsa, o'sha ishni qilamiz. Mana bu naqani ko'rinishi. Shunaqa narsa bor. Mana prilojeniyaga kiriladi, men ishlamoqchiman deb aytilgandan keyin o'sha ish qidirish boshlanadi. Ya'ni yozuvlar chiqadi. You are online. Mana aytgan, we are looking for rides. Ya'ni zakaz qidiramiz. Deyishadi, zakaz chiqadigan payti o'zi nima deydi? Birdan zakaz yuboriladi. Endi bu Midwest shaharlari, ya'ni Amerikani o'rtasida joylashgan shaharlar bu darajada ham nima deydi, taksilarga menimcha yaxshi ishlaydigan joy bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Mana o'zi zapravkani qo'yayotgan vaqtim bitta zakaz keldi, o'shani oldim. 2 mildan ziyodroq ekan, kilometrga hisoblansa bir tur kilometrdan 7 minut vaqt ketadi. Bugun zapravkada benzinni narxi $3 ekan, bir galoni. O'zimizda benzinni litrda hisoblaymiz. Albatta galonda hisoblashadi. Bir galon benzin tur litr hisoblanadi. Endi bir galonni $3 bo'ladigan bo'lsa, $3 so'mga aylantirsa qancha, 30.000, 33.000 shu atrofda bo'ladimi? Bir galon benzin esa tur litr bo'ladigan bo'lsa, endi 33.000 to'rtga bo'ladigan bo'lsa, shu 9.000 atrofida bo'lar ekan litri. Demak, bu yerda benzin litri 9.000 atrofida. Endi bu yana shtatdan shtatga farq qiladi, ya'ni East Coast, West Coast shtatlari bor. Boya aytib o'tganimdek, masalan, New York, Kaliforniyalarda benzin narxi yo saralkan narxi abichni qimmatroq bo'ladi. $4 yoki Kaliforniyada $5 undan ham ziyodroq bo'ladi. Un galondan ziyodroq benzin ketibdi. $33 bo'ldi. Mana betga ham keldi. Endi hozir naqani topamiz. Bitta narsa betda remont topish kerak. O'zi mana telefonda aytib qo'ydim, men keldim deb. Mana o'sha yerdan qo'lini ko'taryapti, mana shu yerdaman deb. O'zi kelishadi. And I'll just have
Hey. Hello. Let's do that one. Which one? The 1250. Mine really look weird. So that means I need to change. Maybe you can have my Dharma plate. Pure Harmony? Here, Sylvia works. That's the girl I'm talking about. It's right here, right? It's a little overwhelming. It's right there. Yeah, I've been here. I love this place. It's so quaint. Yes, it is expensive though. All right, thank you. My pleasure. Thank you. You guys have a good one. Bu şekilde yine zakat veriş yaptı. Şimdi bunu sınavlamız. Bana birinci zakat hakkında yapılaşırsa 5 minit borup alı balışka pasajerde pick up kılışa gitti. Ondan ki 12-13 minit nabartı seçe gitti. Atrafı bir 20 minitle vakti gitti. Ne kadar 10 dolar yine. 10 dolar ver yine. Bəşdə olsa azraq bilgənlərimni gəpirəm demə. Taksiçilik qılışda Amerikada qanaqa qılıb taksiçilik qılınadı. Bular əsasən katta şəhərlərdə 24 saatdan daim taksidə naqa ehtiyac oladı. Başqa şəhərlərə, o katta şəhərlərdə ham mənimcə şunaqa bir xil tərtibdə olsa kerak. Naqa aeroport, aeroport tomonlar gavjum bo'ladi yoki aeroportdan odam olish, odam tashlash. Keyin shaharda downtown qismlar, ya'ni bu markaziy qismlar, o'sha shaharning markazi mana shu yerda ham juda ham gavjum bo'ladi. Mana bu asosiy naqalardan bittasi, gavjum tochkalardan bittasi. Yana qanaqa paytlar, masalan, bu juda ham gavjum bo'ladi. Rush hour paytlari, ya'ni chaspik ertalab odamlar ishga borayotgan vaqti, keyin ishdan qaytayotgan vaqti, mana bu paytlar ham juda ham odamlar ko'p bo'ladi, tig'iz bo'ladi. Keyin menimcha ishim ancha zo'r bo'ladi. Endi soatiga qancha topiladi, haftasiga, oyiga qancha topiladi deyiladigan bo'lsa, menimcha endi men o'zim yashaydigan shtatdan kelib chiqib aytaman. Agar chaspi paytlar bo'ladigan bo'lsa, soatiga 30 dollar atrofida menimcha top sa bo'ladi, ko'proq yoki kamroq, o'sha naqasiga qarab, vaziyatga qarab, berishgan naqa ride-larga qarab, bitta atrofda 30 dollar atrofida topiladi soatiga. Endi o'shani kimni qanaqa tabiga qarab, kimdir 10 soat ishlaydigan bo'lsa, o'rtacha masalan 25 dollardan aylanib 250 dollar kuniga chiqib qolishi mumkin. Ya'ni kimdir yana ham ko'proq ishlashi mumkin yoki kamroq ishlashi mumkin. O'sha o'rtacha chamalaganda soat bo'yicha hisoblansa bo'ladi. Masalan, slow, ya'ni odam kam bo'ladigan kunlari bo'lsa, masalan, dushanba kunidan juma kungacha shunaqa odam sal kamroq bo'ladi deyishadi. O'zi shunaqa odam ham kamroq bo'lishadi. Chunki odamlar o'z ishda bo'ladi, keyin weekendda juma kunidan boshlanadi, juma kuni, shanba kuni, keyin yakshanba kunlari ancha odam ko'p bo'ladi, ishlar ham tig'iz bo'ladi. Bu yana bitta tomoni. Endi yana nima haqida hisoblasak bo'ladi? O'sha kuniga 10 soatdan 25 dollardan 250 dollardan masalan 5 kunni hisoblagan taqdirda ham 1200 masalan, bir haftaga o'rtacha 1.5 mingdan, bir oyda hisoblaganda 4 hafta 6000, 7000 menimcha o'rtacha topsa bo'ladi. Bu naqa qilib, nima deydi? Taksichilik qilib. Hozir kimni olyapmiz? Bu gas stationmi? Menimcha zapravkaga o'xshayapti. Zapravkadan Lizi degan passajerni olaman hozir. Zapravka ham mehmonxona. Mana o'zi keyingi pikap joyimga keldim. Odamni olishim kerak edi. Lekin darvozasi naqa ekan? Gateli joy ekan. Ya'ni darvozadan kira olmayman. Agar o'zlari access bermasa, access bergani yo'q bu degani. Ichkaridan o'zi chiqib keladi. Sevgilerim, ben bir trakım, ne maşına, ben bir kipoy sevgilerim.
Bitirip kamaşına koysa kogerlerine yol veremez. Lekin hanımca uz içkerden çıkıp geldi. Şu bulan yine yolumuzu devam edemez. Hani şuna kapaydı, şuna kılınlamın iki gün vakti. Mesela ay tamam. I'm your driver diyeyim ha. Lekin yine ne desem bula? Kaysı moşunu da alayım ne etişim mümkün. I'm in a silver key. Aha. Bunu pick up kılıp aldım. Hello. How you doing? Yeah, how you doing? Lizzie, right? Yeah. Üstünde işlep getirip uğradı. Bir adam olmadı, abortaşaladı. Adamın abortaşa günce uçu tam onda yine naka zakes alıp duruşadı. Şey, lift dikili, yok Uber dikili. Ondan ki, uzu abor yenden ki king zakes verirlerdi. Peki uzu yulu kiti etken vakti uzu king zakesi verişadı. Ana hos saat neçe? Uzu ben iş saat 4-5'den ki saat 1-8-9 geçe, 10 da geçe anca nefe tığız vaxtı bula. Adamla ki o işten kayıt yaptı, ya kimdir kayıt kebar yaptı işten ki bu yan bitti nefe vaxtlardan bittisi. Yani taksiyle ki o bura işi bula diyen vaxtlardan bittisi. Ben ağzı ikinci zekası tükettim. 10 minut vaxtı aldı. 5 minut barışke, yani 5 minut taşap koyuşke. 7 dolar, 12 dolar oldu. 23-25 minut lan atrafta. Yani 35 minut vakit var. Yani bitti 2 tane zakas kılıp ulgürüşke. Yani az 3. zakası uzun verişken kitiyemme. Azırak trafiği eken leken bunge barışken. Bunu o genimizden keyin. Eğer bunu keyinge 35 minut çekiladigemsem 35 minut vakit gitmedi. Uzun 30 dolarga yaqinlashib qoladi. Bu degani soatiga 30 dollar atrofida menimcha topsa bo'ladi. Keyinda qizil ko'rsatib qo'ygan paytda bu degani mana shu yerda trafik bor degani. Liftni o'zi mana shu programmasiga qarab turgan vaqtda o'zi ko'rinadi qayerdan kimni olinadi, keyin o'zi mana odamchani ham turgan joyini ko'rsatib qo'yadi. Yani o şette oturgan, bu hafta salonu ki ben oturgan bolanı, şunu olamaz. Yani şu bola. Protect and serve Hillsdale Police. Mana shu prilazeniya, shu bilan ishlanadi bu lift, keyin buni Uber bor. Mana hozir ishni boshlagan bo'lsam, oradan bir 3 soat, 3 soatdan ziyodroq vaqt o'tdi. Mana ko'rish, mana bu yerda ko'rsa bo'lasiz statistikalarni. 3 soat u 43 minut ishlangan, o'sha 3 soat u 43 minut davomida 109 dolar topilgan, soatni hisoblasa 30 dolar atrofida aylanyapti, 32 dolar, 33 dolar. Mana bu yerda o'sha naq qilingan narsalar hammasini ko'rsa bo'ladi. Mana shu holat. Mana bu narsa bu application deyana, mana bitkimni
bunaqa belgisi chiqib qoladigan bo'lsa, o'sha belgiga bosiladigan bo'lsa, odam ko'p joyda ko'rsatadi, ya'ni mana shu yerda bugun Buffalo bilan St. Louis Blue o'rtasida o'yin bo'layotgan ekan. 9 bilan 11 atrofida juda ham naqa bo'ladi deyapti. Odam ko'p busy bo'ladi deyapti. Mana shu o'yinda 18 ming odam shu o'yinni tomosha qilgan, ko'rgan, kirishgan. Bu degan hozir o'sha yerga boriladigan bo'lsa, juda ham naqa odam ko'p, busy joy. Ish yaxshi bo'ladi degan. Thank you. Endi aeroportga boramiz. Yoki yo'limiz o'sha yerga tushib qoladigan bo'lsa, o'sha yerga boramiz. Ana o'ng tomonda hozir aeroportga keldim. Aeroportga yaqinda bitta odam olib kelgan edim. Endi aeroportda kelib ko'rib chiqamiz. Eng odam ko'p olinadigan joylardan bittasi shu aeroport hisoblanadi. Aytki odam olib kelinadi, odam olinadi. O'shani hisobiga. American Airlines, Spirit va havo yo'llarining nomlari. O'shalar mana shu 1-chi, 2-chi, 3-chi eshikka boradi. Undan keyingisi yana qanaqa havo yo'llari bor? Cape, Spirit, Delta, American. Keyingisi Frontier, Delta, Alaska. Stop sign-larga bunday qilib tash kerak. Keyin yana yursa bo'ladi. Aeroportda kutadigan joy bor. Hozir o'sha kutadigan joyga borib, o'sha yerda ozroq kutamiz.
Mana shu screen, shu screenga qarab qanaqa samolyot, qanaqa reyslar kelyapti, ketyapti, mana shularni ham ko'rib tursa bo'ladi. O'zi mana yozib qo'yibdi, nechida qanaqa reyslar kelyapti. Mana Atlantadan kelyapti, Atlanta, Georgia, Austin, Texas, Austin, Texas. Baltimore, Maryland, bular hammasi shahar nomlari. Cleveland, Denver, Houston, Houston, Houston. Keyingi esa Miami, Minneapolis. Mana shaharlar nomlari, lekin mana ko'p reyslar o'zi kechib ketgan ekan. Agar mana shu yerda bironta samolyot kelganda o'zi ko'rgan bo'lardik. Mana shu skrinning orqasida aeroportni naqasi maydoni samolyot qo'nganda yoki ko'tarilganda mana shu yerdan tomosha qilib o'tursa bo'lar. Kunduz kuni yoki hozir mana kechqurun ham yozgi kunlarda ayniqsa juda chiroyli ko'rinadi. Abetta endi kamerada qanchalik ko'rinar bilmadim lekin. Mana hozir aeroportdan yana bitta zakaz oldik. Endi shu zakazga boramiz. Da sayn qo'yib qo'yishim kerak edi, agar sayn qo'yganimda yozib qo'yganimda mashinada kamera bor deb ularni ham olsam bo'lardi kameraga.